Assalamu alaykum. Mianjon qishloq xo'jaligi va agrotexnologiyalar instituti qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash, qayta ishlash va qadoqlash texnologiyalari kafedrasi assistenti Ermakova Jamilaxon Muhammadovnaman. Men bugun qishloq xo'jaligi mahsulotlariga tavarishlov berish fanining 3-chi ma'ruza mavzusini boshlayman. 3-chi mavzu: meva, sabzavot, kartoshka, uzum, rezavor mevalarini tashish, saqlash va ularga tavarishlov berish. Birinchi reja: meva sabzavotlarni terish, saralash va tovar ishlov berish. Ikkinchi reja: meva sabzavotlarni saqlashda foydalaniladigan idishlar. Uchinchi reja: meva sabzavotlarga tovar ishlov berish. Bunda meva sabzavotlarni terish, saralashda bunda biz tovar ishlov berishimiz uchun amalga oshiriladigan ishlar bo'lib, masalan, mevalarni yig'ib terib olishimizda yoki bo'lmasam ularni yig'ib terib olishimizda qanday idishlarga joylashimizda hamda mana shu idishlarga joylaganimizdan so'ng ularni shu saqlash omborlariga olib borib yig'ib qo'yishimizda yoki bo'lmasam shu iste'molbop mevalarni shu bozorga xaridorgir mevalarni shu iste'molchilarga yetkazib berishimizda foydalaniladigan idishlar asosan juda ham muhim hisoblanadi, chunki bularni yig'ishtirib olishimizda mevalarni yig'ib terib olishimizda mana shu yig'ib terib olish qonun qoidalari hamda ularni shu idishlarga joylash hamda saqlash uchun ularni idishlarga joylash muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Shuning uchun biz bularni asta-sekinlik bilan bosqichma-bosqich amalga oshiramiz. Buning uchun mana mevalarni olma misolida aytib o'tsak yoki bo'lmasam noklar misolida aytib o'tsak, bularni daraxtdan qo'lda birma-bir uzib olinadi. Har bir mevani birma-bir daraxtdan uzib olishda o'zini qoidasiga bo'ysunish lozim. Aks holda mevalar nobud bo'ladi, zaholanadi va ularni saqlab bo'lmaydi. Uzoq vaqtgacha saqlashga yaroqsiz hisoblanadi. Shuning uchun mevalarni asta-sekinlik bilan qo'limizda siqmasdan, ularga zaho yetkizmasdan, iloji bo'lsa qo'lqoplar kiyib olgan holda daraxtdan uzib olishimiz lozim. Bularni daraxtlardan mevalarni uzib olganimizdan so'ng esa ularni asta-sekinlik bilan savatlarga, yashiklarga yoki qoplarga yoki bo'lmasam boshqa xil idishlarga joylashimiz lozim. Bularni saqlashimizda, ya'ni mana shu idishlarga joylab olib, ularni saqlashimiz uchun avvalambor ularni saralab olishimiz kerak yoki bo'lmasam tovar ishlov berishimiz lozim. Bunda biz tovar ishlov berishimiz yoki saralab olishimiz uchun ular avvalambor bir navlarga bo'lib olinadi. Navlarga bo'linadi, ya'ni sortlarga bo'lib olinadi. Sortlarga bo'lingandan so'ng ularni inspeksiya qilinadi. Inspeksiya qilish bu inspeksiya qilish jarayoni ularni saragini saraga, puchagini puchakka ajratib olish degani. Ya'ni sog'lom mevalarni kasallangan, nosog'lom mevalardan ajratib olish tushuniladi. Bunda bu ishni amalga oshirganimizdan so'ng ularni kalibrovka qilib chiqiladi. Kalibrovka qilingandan so'ng ular kalibrovka bo'lgandan keyin, ya'ni ularni yirik maydaligiga, hajmiga qarab ajratib, ularni idishlarga joylanadi. Idishlarga joylashda har xil idishlardan foydalanamiz. Qog'oz qutilardan, yog'och idishlardan, ya'ni yashiklardan yoki bo'lmasam savatlardan yoki bo'lmasam konteyner qoplarda yoki bo'lmasam boshqa tselofan paketchalarga solib qo'yiladi hamda ularda omborlarda saqlanadi ma'lum vaqtgacha. Endi ularni kalibrovka holatida kalibrovka qilib, hajmiga ko'ra ularni ajratib olganimizdan so'ng ularni shu idishlarga har xil shakllarda joylanadi. Masalan, shaxmat usulida, diagonal usulida yoki bo'lmasam qatorlab joylashtiriladi yoki bo'lmasam kvadrat usulida joylanadi. Yoki ularni uyumlab, ya'ni to'kma holda ham joylanadi. Bu ham mevalarni qaysi guruhga mansubligiga qarab yoki bo'lmasam mevaning o'zini kimyoviy xususiyatlariga qarab belgilanadi. Masalan, danakli mevalarni shaxmat usulida yoki bo'lmasam boshqa usullarda joylay olmaymiz. Faqatgina ularni yashiklarga yoki bo'lmasam qog'oz qutilarga yoki konteynerlarga to'kma holida joylay olamiz faqatgina. Lekin olmalarni, noklarni yashiklarga, qog'oz qutilarga joylayotganimizda
ularni shaxmat usulida yoki diagonal usulda yoki bo'lmasam to'g'ri to'g'ri kvadrat usulda joylashimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi meva sabzavotlarni saqlashda foydalanadigan idishlar. Meva sabzavotlarimizni saqlashimiz uchun ham ularni avvalambor yig'ib, terib olishimiz lozim. Barcha pishgan mevalarni, masalan, kechirasizlar, sabzavotlarni, masalan, karam, sabzi, pomidor, piyoz kabi sabzavotlarni yig'ib terib olganimizdan so'ng, o'zini muddatida, belgilangan muddatida yig'ishtirib, pishgandan so'ng, yig'ishtirib olingandan so'ng, ularni mana har xil idishlarga joylanadi. Bu yerda karamni yashiklarda ham, yashiklarga ham joylasak bo'ladi, yoki bo'lmasam qoplarga solib ham joylasak bo'ladi. Lekin ularni qay maqsadda foydalanishimizga ko'ra, qay maqsadda ishlatishimizga ko'ra ular idishlarga, mana shunaqangi saqlash uchun idishlarga joylanadi. Masalan, biz ularni uzoq vaqt, uzoq muddatga saqlab qo'yishimiz uchun ularni yashiklarga joylaymiz, yoki bo'lmasam shu saqlash omborlarida stellajlarga qo'yib, alohida birma-bir ustma-ust qilib, ikki qavat qilib, shu stellajlarga qo'yib, joylab saqlaymiz. Mana bu yerda sabzilar, sabzilarni ham qoplarga solamiz yoki bo'lmasam, shu omborlarga, stellajlarga yoyib qo'yib saqlanadi. Uyum holatida. Mana bunda setkali qoplarga solingan sabzilar yig'ib terib olingandan so'ng ularni saqlashga qo'yish uchun avvalambor mana shunday idishlarga qadoqlanadi. Mana shunday idishlarda unga foydalanadigan idishlar xiliga mana yog'och idishlarga bularga yashiklar mansub bo'lsa, bu mana bu bular setkalar, bular setkali qoplar hisoblanadi. Qoplar ham har xil bo'ladi. Bu yerda tselofan qoplar bor, polietilen qoplar bor yoki bo'lmasam mana shunaqangi setkali qoplardan foydalanamiz. Keyin bu yerda pomidor rasmi berilgan. Mana bu yerda pomidorni ham qog'oz qutilarga solib saqlash uchun olib qo'yilyapti. Yoki bo'lmasam, yig'ib terib olingan pomidorni shu qog'oz qutilarga joylab, shu bularni yetkizib berish bo'lgan joyga, uzoqroq joylarga yuborish uchun mana shunday qog'oz qutilarga solib qo'yilyapti. Endi bularni saqlashga doir bo'lgan, mana saqlashda foydalanadigan idishlar deb beryapmiz. Bularni ham har xil idishlarda saqlashga qo'yamiz. Masalan, pomidorlarni konteynerlarga solib saqlasagan bo'ladi. Tselofan paketlarga solib ham yoki bo'lmasam, mana shunday qog'oz qutilarda yoki yashiklarga solib saqlab qo'yishga qo'ysak ham bo'ladi. Endi bu yerda piyozlar berilgan. Piyozlar ham xuddi shunday sabzilar kabi mana shunaqangi setkali qoplarga joylashtirib, mana omborlarga, saqlash omborlariga olib kelinmoqda. Mana shu rasmi berilgan. Endi bu piyozlarni shunday holatda ham saqlashga qo'ysak bo'ladi yoki bo'lmasam uyumlab yoyib stellajlarga, ikki qavatli yoki bo'lmasam 3-4 qavatli stellajlarga qo'yib saqlasak ham, yoyib saqlasak ham bo'ladi. Mana bu rasmda kartoshka berilgan. Kartoshkani mana omborlarda polga to'kib saqlash rasmi berilgan. Kartoshkalar tugunak mevali sabzavotlar hisoblanadi. Bu yerda mana bu jadvalda esa kartoshka va sabzavotlarni saqlash rejimi berilgan. Bu rejimda mana har xil sabzavotlar berilgan. Karam ham, sabzi, lavlagi, sholg'om, rediska, piyoz, oshqovoq, pomidor, bodring, bu yerda sarimsoq ham hammasi deyarli bir qancha sabzavotlarni saqlash rejimlari berilgan. Masalan, misol uchun oqbosh karamni oladigan bo'lsak, oqbosh karamni saqlashni muqobil harorati saqlashdagi -1 dan -0 gacha bo'lgan harorat ekan. 1 dan 0 gacha bo'lgan harorat. Havoning nisbiy namligi 90-95% bo'lishi zarur ekan. Endi saqlash muddatlari necha oygacha saqlasak, bu yaxshi saqlanadi, necha oygacha? Bu yerda oqbosh karamni 3-4 oygacha bemalol yaxshi saqlasak bo'lar ekan. Endi yana bir misol qilib sabzini oladigan bo'lsak, saqlashning muqobil harorati 0 gradus. Bu yerda havoning nisbiy namligi 90-95 gradus berilyapti. Keyin saqlash muddati, ya'ni oyi necha oygacha saqlanadi? Xuddi shu nisbiy namlikda, xuddi shu haroratda biz 5 oydan 8 oygacha saqlasak bo'laveradi.
Endi yana lavlarga berilyapti. Lavlagini biz -1 dan 0 gradusgacha bo'lgan haroratda 90-95% nisbiy namlikda omborlarda, demak 3-7 oygacha bemalol saqlasak maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Keyingisi mana sholg'omni aytib o'tsak, sholg'om ham xuddi shunday lavlagi singari -1 dan 0 gradusgacha bo'lgan haroratda saqlanar ekan, nisbiy namligi 90-95% bo'lar ekan, hamda bular xuddi shunday sharoitda shu rejimda 3-7 oygacha saqlanar ekan. Bosh piyozni aytadigan bo'lsak, bu ham mana -1-0 gradusgacha bo'lgan haroratda, demak, havoning nisbiy namligi 80%gacha bo'lgan nisbiy namlikda, demak, 6-9 oygacha bemalol saqlansa bo'lar ekan. Keyingisi qizil pomidor. Bu yerda har xil pomidorlar berilgan, ko'k pomidor, pusht pomidor, qizil pomidor. Endi asosan ko'proq biz iste'mol qiladigan, biz ishlatadigan asosan shu qizil pomidor bo'lgani uchun qizil pomidorni aytib o'taman. Bu yerda saqlashning muqobil harorati qizil pomidor uchun 2 dan 6 gradusgacha bo'lsa, bu yerda nisbiy namlik 85-90% da qizil pomidorlarni yarim oygacha saqlay olamiz ekan. Endi bodringni saqlashda muqobil harorat 2-10 gradus, hamda saqlashda bu havoning nisbiy namligi 90-95% bo'lganda bodringni ham yarim oygacha saqlay olamiz ekan. Biz bilamizki, shu pomidor, bodringlar uncha uzoq saqlanmaydigan, yaxshi saqlanuvchanlikka ega bo'lmagan sabzavotlar hisoblanadi. Mana bu yerda yaxshi va uzoq saqlanuvchanlikning zaruriy omillaridan biri bu past harorat hisoblanadi. Mana shu past haroratda, ya'ni 1,5-5 gradusgacha bo'lgan haroratda saqlash bu saqlanuvchanlikni sifatini oshiradi. Bundan nafas olishdagi quruq moddaning kam sarflanishi mana shu mahsulotni ko'karishini oldini oladi. Ya'ni bu yerda berilgan mana ko'pchilik sabzavotlar omborlarda saqlanganda shu mikroorganizmlardan shu zararlanib, ularda chirish hosil bo'ladi. Shuning uchun biz mana shunda biz haroratga e'tibor berishimiz lozim ekan. Mana shu mikroorganizmlarni rivojlanishiga yo'l qo'ymasligimiz uchun bu yerda haroratni muhimligini aytib o'tilgan. Endi ko'pchilik sabzavotlar mana bu yerda har xil sabzavotlarning rasmlari berilgan. Mana shu omborda, mana shu rasmda bu yerda omborxonalarda saqlanganda havoning nisbiy namligi 85-95% bo'lishi shart bo'ladi. Shu har xil sabzavotlar saqlanganda omborlarda namlikning bundan past bo'lishi sabzavotlarda namning ko'plab shu isrof bo'lishida, mahsulotlarni isrof bo'lishida so'lishiga, ya'ni yuqori mikroorganizmlar bilan zararlanishi foizlar yuqori bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Bu yerda, bu jadvalda mana sizlarda bu yerda ko'rasizlar, kartoshkani saqlash rejimi berilgan. Bu yerda 3 xil davrda beriladi. Saqlash davri 3 xil bo'ladi. Ya'ni davolanish davri, hamda sovutish davri, undan so'ng asosiy davrlarga bo'linadi. Endi bu yerda harorat berilgan, mana saqlash davri boshlanishidagi harorat hamda saqlash davrining oxiridagi harorat berilgan, havoning nisbiy namligi foizlarda ifodalangan. Endi davolash davri 10 kundan 15 kungacha davom etadi. Bunda boshlanishida 10 gradus bo'lsa harorat, yakunida esa 20 gradus bo'ladi. Nisbiy namlik esa 85-95% bo'lishi kerak. Endi sovutish davri, bu davr 20-45 kun davom etadi. Bu davrni saqlash davri boshlanishida 20 gradusda mana shu saqlash davri 20 gradusda boshlansa, saqlash davrining yakunida bu gradus 3 gradusga aylanyapti. Endi bu yerda havoning nisbiy namligi 85-90%. Asosiy davr, bu davrda saqlash davri boshlanishidagi harorat 3 gradus bo'lsa, asosiy davrida saqlash davrini oxirida, yakunida 2 gradus. Endi bu yerda havoning nisbiy namligi 85-95%
berilgan. Endi hosilni yig'ishtirish, sifatli yig'ishtirib olish, agrotexnologik jarayonlarni bajarilishiga qarab, mana shunday ekinni naviga qarab, har xil ularni pishishi davriga qarab, mana shu biz hosilimizni yig'ishtirib olgan sabzavotlarimizni sifatli saqlashimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Demak, ularni mana shunday yig'ib olishimiz ularni sifatli saqlanishiga sababchidir. Uzoq muddatga saqlanish uchun bu yerda sabzavotlar sog'lom bo'lishi kerak, har xil begona aralashmalarsiz bo'lishi kerak, hamda mexanik shikastlanmagan bo'lishi kerak, hamda yig'ishtirishda shikastlangan sabzavotlar nafas olishi hamda so'lishi jarayonining aktivlashishi oqibatida ko'pgina quruq modda yo'qoladi, keyin unda har xil mikroorganizmlar rivojlana boshlaydi. Bu esa sabzavotlarni saqlashimizda ularni nobud bo'lishiga olib keladi. Bu yerda mana piyozni saqlash, piyozlarni shu setkali qoplarga solib saqlash berilgan. Saqlash mobaynida omborlarda piyozlarni saqlaganimizda piyozning holat qoniqarli bo'lishi uchun asosan mart oyining oxirida ular o'sa boshlaydi. Mana shunday holatda ba'zilarda bo'g'iz chirish kasalligi hosil qiladi. Bu kasallik sizot suvlari yaqin joylarda joylashgan mana shunaqa joylarda sug'oriladigan piyozlarda ko'proq yuz beradi hamda xulosa qilib aytganda bular omborda yaxshi saqlanishi uchun bular haddan ziyod ko'p suv ichmasligi lozim ekan. Agar bular haddan ziyod ko'p suv ichadigan bo'lsa, bu sabzavotlar bular omborlarda yaxshi saqlanmasdan nobud bo'lar ekan. Endi bodringni saqlaganimizda, bodringni mana shunday har xil idishlarga solib, ularni saqlash omborlariga yuborib saqlaganimizda, hali aytib o'tganimizdek, bodring ham uncha yaxshi saqlanuvchanlik xossasiga ega emas. Ularni yarim oygacha saqlaymiz deb aytdik haligi jadvalda, bundan oldingi jadvalda. Endi bu yerda bodringni ham uzoq muddatga saqlab bo'lmasligi uchun ularda qulay sharoit 15-20 kungacha saqlanadi hamda ya'ni yarim oygacha. Barra bodringlar saqlashda havo harorati 8 gradusdan 10 gradusgacha va namligi 90-95% bo'lishi lozim ekan. Bugungi mavzuimizning qisqacha mazmun mohiyati mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelasi onlayn darslarda ko'rishguncha xayr.